Birov kim qilsa olimlarga ta'zim, qilur go'yoki payg'ambarga ta'zim. Hadis ulmish nabiydin bo'yla hodis, ki olim keldi payg'ambarga voris. Alisher Navoiy. Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining sizga yoqadigan hayotiy she'riy misralaringizla siz hamisha yoqtirgan kanal Turf olam. Roligimiz sarlavhasidan anglagan bo'lishingiz kerak. Sevgan kanalingiz Turf olamning bugungi roligi Turf olamning ustozlarini ustozlariga bag'ishlanadi. Ustoz deganda har qaysi inson ko'nglida chuqur hurmat, ehtirom va cheksiz minnatdorchilik tuyg'ulari. Shu bilan birga hech qanday boylik bilan o'lchab ado qilib bo'lmaydigan qarzdorlik hissi paydo bo'ladi. Bu yorug' olamda onadek mehribon, otadek g'amxo'r, har birimiz uchun aziz va mo'tabar bo'lgan ulug' zot bu muallim va murabbiylardir. Bu buyuk zotga xalqimiz azal-azaldan hurmat bajo etgan. Olamning gultojisi inson bo'lsa, ular orasida suyuklisi ustoz, muallimdir. Ustozlar haqida so'z ketganda beixtiyor, beg'ubor bolaligimiz, orzu-intilishlarga to'la bolalik yillar, ilk bora qo'limizga qalam tutqazgan birinchi o'qituvchimiz, undan keyin esa kelajak hayotda qaysidir cho'qqilarni zabt etishga bizni undagan va o'sha yo'lni bizga ta'riflab bergan, o'zining so'zi yu amali bilan bizga ibrat bo'la olgan kishi ko'z oldimizda gavdalanadi. Ustoz haqida juda ko'p va xo'p gapirish mumkin. Qaysidir sohada faoliyat olib bormaylik. Mazkur sohaga bizdan bir kun oldin qadam qo'ygan kishi ham aslida ustoz sanaladi. Ammo shunday ustozlar bo'ladiki, ular bizga umrining so'nggi kunlarigacha ustozlik qiladilar. Unday ustozlar shogirdini yursa ham, tursa ham o'ylaydigan, har bir gapimizni diqqat bilan tinglab, hayot so'qmoqlarida dadil qadam tashlashimiz uchun va uning o'nqir-cho'nqirlarida bizni qoqilmasligimiz uchun o'zining maslahatlarini kun bo'lsin, tun bo'lsin ayamaydigan ustozlardir. Ustozlarga ming ta'zim. Talabalik davri o'tib ketadi. Qancha g'am-alamni yutib ketadi, qalbdagi jarohat bitib ketadi. Uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Kimga imkon kular? Kimga imkon kular kimgadir omad, kimga quvonch berar, kimga daromad. Shu qutlug' dargohda chiqarding savod, uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Sendan so'ramaydi, sendan so'ramaydi oltinu kumush, bosh ko'kka yetsa-da qilma faromush. Vaqtingni olsa ham ro'zg'oru yumush, uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Ustozga shuhratu shavkat kerakmas. Ha, ustozga shuhratu shavkat kerakmas. Ichiga qurt tushgan savlat kerakmas. Muhabbat kifoya, muhabbat kifoya davlat kerakmas. Uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Nogahon qoqilsang, nogahon qoqilsang tutar qo'lingdan. Gard yo'qmasin deydi o'ngu so'lingdan, qizg'aldoqlar unsin yurgan yo'lingdan. Uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Meyvada bor, meyvada bor hatto nordon u taxir. Bitta harf bo'lsa-da o'rgatgan axir, sening omadingdan tuymoqda faxr. Uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Kibrni uloqtir, kibrni uloqtir, quloq tut bir pas. Shukurki nodon u emassan nokas. Yuragim tubidan chiqmoqda bir sas. Uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Mayli dunyo kulsin, mayli dunyo kulsin, faryod yig'lasin, aybdor etib qalbga nashtar tig'lasin, yagona iltimos, ha, yagona iltimos esdan chiqmasin, uni bir ko'rganda ustoz desang bas. Ustozlarimiz baxtimizga hamisha sog' omon bo'lishsin deya mavzuga xotima yasaymiz. Turf olamda qoling, siz kutmagan ma'lumotlar hali oldinda.